xullas yetishim o'chirigimiz ko'p. Masalan hozir uyda chiroy yo'q. Yo'q. Saxoda qanotsiz qushman izlar. Pul to'lanmagan. Ertaga gazga to'lash kerak bo'ladi. Yeb ichish gapirmasa ham bo'ladi. Shunaqa. Oldizga ishlagani keldim. Mardikorlik degani. Maqomasi kichik deyman. Osmonda uch yurgandan ko'ra ruxsat bersangiz ishim boshlaysan. Chidayman. Yuragimni o'zing bilan olib kel. Meni ushalmagan baxtim bo'lib kel. Mayli qolsin yolg'iz vujudim, seni deb urar yuragim olib kel.